Assalomu alaykum, Xumtoy Balon obunachilari, sizlar uchun konkursni jinnisi, o'zlaring bitta ko'ringlar. Yoqsa bitta like bosib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Xumtoy Balon akkauntimiz oyda oxirigacha shu 10 komplekt balonni har bitta obunachiga donasini 250 ming so'mdan bir komplekti 1 million so'mga shuni beraveramiz, o'rtoqlar. Bu narxlari 500 ming, 450 ming, 400 ming sotilgan balonlar 250 ming so'mdan beraveramiz. Atrofda sotishyapti tungi zoda российский balonlar to'rttasini 100 dollarga. Biz firmasi toza garantiyali balonlarni to'rttasini 1 millionga qilib beramiz, obunachilar. Shu oyda oxirigacha 10 mingta bo'lsa bo'ldi. 10 komplekt balon shuni beraveradi. Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3, Lacetti, Gentra, Cobalt, Spark, Jiguli hamma zotiga Matiz, Tico, Damazlarga tushadi, o'rtoqlar, hammasi. Qana razmerda, qana balon xohlasalar to'rttasini 1 milliondan qilib beriladi. Faqat oyda oxirigacha 10 mingta bo'lsa bo'ldi. Hammaga omad, tanish bilishlarga jo'natib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin.